Insofdan sado qo'ydi bir javon, eshitib men yuragim bo'ldi xazon. Oldim qalamni doston jo'laganim, birta birta bayon qilay men endi. Oldim qalamni doston jo'laganim, birta birta bayon qilay men endi. Qoriyor Muhammad ekan nomlari, Turkiyani kishvariga yashaydi. Bir dostonda qissa qilibdi menga, hamsarlari dunyodan ketganiga. Bir dostonda qissa qilibdi menga, hamsarlari dunyodan ketganiga. Viloyat Mazor Sharif, Balxi Boston, Vulusvoli Kishindidan bu javon. Qariyai qo'shin soydan bo'ladi, menga aytdilar yurakdagi dardim. Qariyai qo'shin soydan bo'ladi, menga aytdilar yurakdagi dardim. Oshiq bo'ldi bir xolasin qiziga, yor Muhammad aytdi qizni o'ziga. Senga oshiq bo'libdim chin yurakdan, nasib bo'lsa jonim seni olaman. Senga oshiq bo'libdim chin yurakdan, nasib bo'lsa jonim seni olaman. Xolasin vayiga xostkor yubordi, shu qizingizni menga bering dedim. Sevaman qizingizni jonu dildan, zindalik boshlay dedi men shu bilan. Biloxira to'y qilib nomzod bo'ldi, yor Muhammad orzusiga yetishdi. Aytdi nomzodiga Turkiya boraman, borib ishlab qaliningni topaman. Aytdi nomzodiga Turkiya boraman, borib ishlab qaliningni topaman. Vaydan jo'nadi Turkiya kishvariga, 20 kun qoldi g'urbat yo'liga. Qancha ranju azoblarni tortib, biloxira Turkiya bordi o'tib. Qancha ranju azoblarni tortib, biloxira Turkiya bordi o'tib. Xushu xandon bo'lib jurgan edilar, nomzodlari bilan gaplashib bo'lar. Turkiya borganidan 3 yil o'tdi, yor Muhammad xursand bo'lib jurgan edim. Turkiya borganidan 3 yil o'tdi, yor Muhammad xursand bo'lib jurgan edim. Bir kun mariz bo'ldi bo'lar nomzodi, zang urib aytdi doktor borgin dedim. Yor Muhammad onalari bordilar, vayga borib kelinini ko'rdilar. Yor Muhammad onalari bordilar, vayga borib kelinini ko'rdilar. Olib keldi bilalariga mazor, marizini ko'rib yurak beqaror. Onalari zang urdi Turkiyaga, nomzodingni olib keldim men uyga. Onalari zang urdi Turkiyaga, nomzodingni olib keldim men uyga. Mariz bo'libdi, pul yuborgin dedim, biz borib doktorlarga qaratayni. Yor Muhammad xon ko'p varxatda bo'lib, qaratinglar dedi doktorga borib. Zaynabam. Yor Muhammadxon ko'p varxatda bo'lib, qaratinglar dedi doktorga borib. Olib bordim mazorni doktoriga, davo berdi, darmon bo'lmadi jonga. Oxir doktor aytdi, san gurdasi bor, fomillari bo'ldi g'amga giriftor. Oxir doktor aytdi, san gurdasi bor, fomillari bo'ldi g'amga giriftor. Aytdi, marizni Kobul olib boringlar, amal qilmoqdan bo'lak jo'q hech hunarim. Kobulga borib deydi, shafo topsa, Xudovand mariz berar har bandaga. Kobulga borib dedi, shafo topsa, Xudovand mariz berar har bandaga. Yor Muhammad xon aytdi, g'am jemagin, pul bilan yaxshi bo'lsa pul to'kayin. Borib Kobul amal qildi bulardan, naqilayin Xudovand bergan dardim. Borib Kobul amal qildi bulardi, naqilayin Xudovand bergan dardim. Yor Muhammad inog'a onalarim, marizni bilasiga borgan edim. Amal qilib pas olib keldim azor, yaxshi bo'ldimi deb zang urar bor borim. Amal qilib pas olib keldim azor, yaxshi bo'ldimi deb zang urar bor borim. Faqat sizni o'zingiz men g'amimga xabar olmadi deydi hamshiralar. Amal bo'ldim, kelmadi hech qavmu xesh, bu dunyoga hammadan o'zingiz pesh. Amal bo'ldim, kelmadi hech qavmu xesh, bu dunyoga hammadan o'zingiz pesh. 7 oycha qoldi xolasiniki, tur dedi, holing yaxshi bo'lgunicha. Nomzodi aytdi, keling, uzoqlik bas, o'ylanayni to'y qilib orzu havas. Nomzodi aytdi, keling, uzoqlik bas, o'ylanayni to'y qilib orzu havas. Aytdi, jonim, g'am jemagin, boraman, menam sog'inibdim seni ko'raman. Ijoza bering dedi, uyga ketay, borib uyga ukalarimni ko'ray. Ijoza bering dedi, uyga ketay, borib uyga ukalarimni ko'ray. Boraman dedi, bir necha kun qishloq vali, nima qilayin, doktor uzoq. Mariz bo'lsang, yetisholmaysan zudtar, borib ko'rib pas qaytib kel dedilar. Mariz bo'lsang, yetisholmaysan doktor, borib ko'rib pas qaytib kel dedilar. Qishloq borib ko'rdi ukalarini, zang urdi, jonim, men yaxshiman dedim. Meni uchun bo'lmang dedi xunjigar, aytdi, yaxshi bo'lsang sen menga behtar. Meni uchun bo'lmang dedi xunjigar, aytdi, yaxshi bo'lsang sen menga behtar. Bir inog'asini to'y qilgan ekan, to'y o'tsin dedi, zang urib kelaman. Qori Yor Muhammad xon bo'ldi xursand, aytdi, jonim, kerak sen yaxshi bo'lsang. Qori Yor Muhammad xon bo'ldi xursand, aytdi, jonim, kerak sen yaxshi bo'lsang. Bir 4-5 kun o'tdi, zangi kelmadi. Yor Muhammad xon. Qancha tashvish qildim. Tog'alari zang urib berdi xabar, kelinlaringiz holi dedi battar. Tog'alari zang urib berdi xabar, kelinlaringiz holi dedi battar. Bordi yor Muhammad xondi onasi qishloqqa kelinlarini ko'rganim. Yor Muhammad xon aytdi, olib keling, pul to'kayin, doktorlarga qarating. Yor Muhammad xon aytdi, olib keling, pul to'kayin, doktorlarga qarating. Musofirlik joyga bo'ldi purayshon, bir bolasi zang urib keldi nagon. Xabar eshitdim dedi nomzodingdan, vido qilibdi dedi bu dunyodan. Xabar eshitdim dedi nomzodingdan, vido qilibdi dedi bu dunyodan. Yor Muhammad bu xabarni eshitib, Turkiyaga qoldilar o'zdan ketib. Xudojonga nola qilib yig'laydi, bu nima dard boshimga keldi deydi. Xudojonga nola qilib jilaydi, bu nima dard boshimga keldi deydi. Dunyodan mariz qilib oldilar, aytadilar jegan non bo'ldi zahar. Oshiq bo'lib ay buncha jildan beri, xazon bo'ldi, yangi bahor keldi dedim. Oshiq bo'lib ay buncha jildan beri, xazon bo'ldi, yangi bahor keldi dedim. Yor Muhammad hamisha g'am g'ussaga, taqdiriga bor ekan aynog'a. Sabri toqat bersin sizga Xudojon, bu dostonni she'rga qilayin poyon. Sabri toqat bersin sizga Xudojon, bu dostonni she'rga qilayin poyon. Qilayin poyon. Salom, aziz eshitgich muhtaram do'stlarim, bu taronai g'amgin va marhumini eshitasizlar. Qori sohib Yor Muhammad Valizoda bir xolasini qiziga oshiq bo'lib va bunga nomzod bo'lib va necha jildan so'ng mariz bahonasiga bu qizgina dunyodan vido qilganiga o'qildi va bu marhumni soli vafoti soli 404 11 bar 11 vafot qilgan ekan va bu inog'amni maskani viloyati Mazori Sharif, ulusvoli Kishindi, qariyai Qo'shinsoydan bo'ladi va bu taronani tuzatgich va o'qigich inog'alaringiz shoir Abdulmusavvir Murodiy Taxor.